Laganbardon ishchi, birinchi qism. Ya! Xo'jayinim, ya assalomu alaykum. Xo'jayin, yaxshi keldingizmi? Voy, sayohatga borish sizga yarashadi, xo'jayin. Qarang, bir boshqacha tusga kiribsiz, ey. Boshingiz omon bo'lsin, boshingiz omon bo'lsin, xo'jayin. Menga qara. Tug'ilgan kun nima bo'lyapti? Tug'ilgan kuningizga chiroyli chiroyli qiz. Yo, chiroyli chiroyli va qiziqarli qilib o'tkazamiz deyapman-da, xo'jayin. Tug'ilgan kuningizga san'atkorlar, mehmonlar, xullas kalom, dasturxon, restoran hammasini aytib qo'yganman, xo'jayin. Eng ishongan xodimlaringizdan biriman, xo'jayin. Sizni uyaltirib qo'ymayman, meni bilasiz. Ey Galbars, men emas, Hazorasbni tug'ilgan kuni aytyapman. Xo'jayin, unga ham tayyorgarlik bor. Ichkariga kiraylik, hammasini tushuntiraman. Yuring. Qani yurchi. Xo'jayin, Hamroh savdo markazini Hazorasp filiali ertaga 12 iyul kuni 2 yoshga kirgan munosabati bilan mijozlarimizga katta aksiya tashkillaganmiz, xo'jayin. Bu aksiyamizda barcha turdagi mebellarni mijozlarimiz shu kuni 0 0 12 aksiyasida xarid qilishlari mumkin. Bundan tashqari ko'plab turdagi maishiy texnikalar, kir yuvish mashinalari, muzlatgichlar, konditsionerlar, televizorlar va hokazo ko'plab turdagi maishiy texnikalarni 009, ya'ni 9 oyga oldindan to'lovlarsiz va ustamalarsiz bo'lib berishlari mumkin. Va bundan tashqari mana shu aytgan mahsulotlarimni 15% chegirmada ham xarid qilishlari mumkin. Qalay, zo'r bo'ptimi, xo'jayin? Ha, yaxshi. Menga qara. Labbay, xo'jayin. Sen qancha oylik olarding? Endi sizni qo'l ostingizda, xo'jayin, shu 20 million so'm oylik olamiz, xo'jayin. Yo'q, 30 million. Ya. Ay, dilingizga shakar. Rahmat, xo'jayin. Rahmat. Qora, ishingni qil. Dunyoda uchta yaxshi odamni ko'rganman. Shulardan bittasi xo'jayin bo'ladi. Boshingiz omon bo'lsin, xo'jayin, umringiz uzoq bo'lsin. Bu yoqda aksiya ham bo'ldi, bu yoqda oyliklar ham oshib ketdi. 12 kuni kelinglar, ha, faqat bir kun.